Selam, Aycan'ni obunachilarim. Mana buni Ayjonim sizlarga ko'rsatuvdi. Mana bunisi yoshi katta bo'lib o'sgan. Buni uyda ham ekkan, bu uyda ham bo'lgandi. Bu gul ochgan ana shu vaqti. Mana u esa yoshi katta bo'lib o'suvdi. Mana buni esa mana kesgan Ayjonim sal ekkan agayutga. Mana esa yoshi chiroyli. Buni ham olib kelgan. Mana shu gullarga yoshi Ayjon qiziqib qolgan mana. Bitta, ikkitami, uchtami yoshi ko'p. Mana bundan ham bor ekan. Mana bular esa kaktus. Mana bu yoshi uzun bo'lib o'suvdim. Shuni kesib yana ekibdi tuvakgulga. Mana bu esa o'tgan yillik gul ochuvdi. Bu ham guli sho'lib mana shunaqa bo'libdi. Lekin Ayjonimga ham lak bosinglar, xo'p. Mana. Mana buni ham yoshi ko'pi gulli. Mana. Gullagan buniki ham. Mana bu ham mana tiynoqli bu. Kaktusdan shuning uchun buni tiynoqlay boy mana. Mana shuni kaktuslarda olsangiz uzun o'sib ketsa qirqingdan tuvak gulga soling mana buga. Mana shuni olsangiz yoshi oson mana shu. Ayjonim oson bo'lgani uchun ham olgan. Hali obunachilarim, like bosing.